Haydamaysizmi? Ko'zingizga qarang, bola bor-ku. Yo'q, yo'q, mashina olamiz, boshqasini olmaymiz. Xo'p, bolam, xo'p, shoshmay turgin, boshqalarni Yo'q, ko'rib mashina oling. yoqdi menga. Afsus. Ozgina oxiri olib kelmasalar-da. Asrab qololmadik. Andalik. Bexosdan oftobima, oyima, chorasizman, na iloj, labim tishlab o'taman. Diydoringni ko'ray deb qiyomatni kutaman, qiyomatni kutaman. Bolam, bolam, jon bolam, jonim bolam, jon bolam, ado bo'lgan seniman. Keling aka, oyoq kiyim qarayapsizmi? Necha yosh bolaga? Aka, Bolam, jon farzandingizga oyoq kiyim qarayotganmidingiz? Qaysi biridan qilib bering? Yo'q, rahmat aka. O'zi uyimda farzandimga deb olingan. Lekin hali kiyilmagan oyoq kiyimlar bor. Jonim bolam, jon bolam, ado bo'lgan seniman.